Assalomu alaykum. Uzr aka, uzr. Nima qilyapsan, ey, bor bu yerdan. Ukam, ko'k choy olib keling. Hop. Mana qora joy bor-u, qora choy ichur. Assalomu alaykum. Mana ko'k choy. Ukam, qora choy olib keling. Hop. Si, yana o'g'lingni olib keldingmi choyxonaga? Yo'q, kelin ruxsat bermaydimi? To'g'risida, yosh bolani ham olib keladimi choyxonaga? Maylimi, yo sendan so'rayman. Mana qora choy aka. Ukam, boyagi bola olib kelsin choyni. Hop. Bolani nima jinna qolsan? Qo'yavergin o'rtoq, jim turgin. Assalomu alaykum. Mana qora choyinglar. Osh tayyor, suzuraymi? Assalomu alaykum. Choylar bormi? Buncha sersalomsan, xos salom berding, o'tirsangchi. Men shunaqa sersalomman. Olasan? Assalomu alaykum. Oshli tayyor. Suzuraymi? Suzuraymi aka? Ukam, bizga ikkita lagan yetadi. Ikkita lagan uyingga solib olib ketgin. Men o'zim oshpazga yetib qo'yaman, xo'p? Voy, jinnimi bu? Samandar? Jim turlaring. Yo'q aka, kerak emas, rahmat. Ukam, sen aziz o'g'lisan, ha? Ha aka. Odamni tanirmidingiz? Ha, aytganini qilgin. Rahmat aka. Tanimadilaringmi? Aziz o'g'li-yu. Aziz vaqtida Assalomu alaykum. Ey, menga qaralaring, Bahodir bilan Nodir kelmabdi. Bittamizdan xabar olganmiz uyi. Ular aksiyasini olib qo'ydim, choyxonadan keyin olib borib beraman. Kam bo'lsa ham mashina yeb olamiz endi. Bo'ldi, xo'p. Qolinglar. Rahmatli o'rtog'imiz olamdan o'tgandan keyin oilasidan, o'g'lidan xabar olmabmiz-u. Adang yaxshi odam edi. Bu yerda nima qilyapsan? O'zing xohlagan yo'lingda yuribsanmi? O'zimni yo'limda yurganimda yo o'lib ketardim, yo qamalib ketardim. Otamni yo'lida yurdim, adashmadim. O'rtoq, yana klientlar norozimi? Insonlar hayotidan norozi-yu, biz rozi qila olmadik. Do'st faqat tirikligidami?